Qizil gulab topdi. Shunda qizil bo'ldim. Ayva de. Ava. Bizlar buni yoqda ko'ryapmiz, juda chiroyli ekan deb. Bunaqa qilyapmiz. Красиво. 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 Да. Yoshim tushyapti. Ay. Ya shunaqa payt. Mustafa, sen necha yoshdasan, aytib yuborda. 3ta. Nechta? 3 yoshdaman de. 3ta yosh. Ana 3ta yoshmasmi? Ha, Mustafa hali 2,5 yoshda, hali endi 3 ga sentyabrda, 3 sentyabrda 3 ga kiraman de. Ben 3ga kiraman. Ey, bu ne? Shunaqa gaplar.